Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz mavzusi tarjima usullari haqida bo'ladi. Darsimizda Veney hamda Darbelnet'ning tarjima usullari haqidagi modeldan foydalanamiz. Bugungi darsimiz rejasi boshida umumiy ma'lumot beriladi va Veney hamda Darbelnet tavsiya etgan ikki strategiya va yetti usulni ko'rib o'tamiz. Qani boshladik. Demak, Veney hamda Darbelnet haqida qisqacha ma'lumot. Bu tarjimashunos olimlar, fransiyalik mutaxassislar bo'lib, 1958-yilda Comparative Stylistics of French and English risolasini yozishgan, ya'ni fransuz hamda ingliz qiyosiy stilistikasi asarini. Asar 1995-yilda ingliz tiliga tarjima qilinadi va shu davrdan boshlab bu mutaxassislar dunyoga taniladi, mashhur bo'ladi. Va ular tavsiya etgan usullar, g'oyalar keng qo'llanila boshlandi. Demak, bu mutaxassislar nimani tavsiya etishdi? Mutaxassislar tarjima jarayonini o'rganib chiqib, tarjimani qanday amalga oshirish mumkin? Qaysi strategiya, ya'ni metodni qo'llab, qanday texnikalardan foydalanib, tarjimadagi muammolarni hal etish mumkin? Shu haqida to'xtalib o'tishdi. Demak, ular ikkita strategiya va yettita tarjima usulini tavsiya etishgan. Shu yerda biz strategiya hamda biz usul deb tarjima qildik, procedure so'zini. Shu terminlarni ko'rib o'tishimiz kerak. Tarjima nazariyasida strategiya, metod tushunchalari keng ishlatiladi, ko'p ishlatiladi. Lekin turli mutaxassislar, turli tarjimashunos olimlar bu terminlarni turlicha qo'llaganligi, turlicha ta'rif berganligi uchun strategiya, metod, usul, texnika so'zlari terminlarida tushunmovchilik, chalkashliklar bor. Keling, shuni oydinlashtirib olamiz. Tarjima nazariyasida strategiya hamda metod bir-biriga yaqin termin hisoblanadi. Strategiyani o'rnida bu darsimizda biz metod so'zini ham qo'llashimiz mumkin. Metod demak tarjimada keng tushuncha, umumiy tushuncha hisoblanadi. Demak, tarjimon ishni boshladi. Ishni boshlashdan oldin to'g'rirog'i o'z strategiyasini, metodini tanlab olish kerak bo'ladi. Ya'ni u aniqlab olish kerak, kim uchun tarjima qilyapti? Nima uchun tarjima qilyapti? Shundan kelib chiqib metodni tanlaydi. Misol uchun asar tarjima qilayotgan bo'lsa, asar originalni, o'ziga xosligini, milliy koloritni saqlab tarjima qilinishi kerakmi yoki o'quvchilarga tushunarliligini ta'minlab tarjima qilish kerakmi? Erkin yondoshiladimi yoki originalni xususiyatini, o'ziga xosligini saqlab tarjima qilish talab etiladimi? Mana shu joyda strategiyani usul metodni tanlab oladi. Va bu narsa strategiya metodi deb nomlanadi. Tarjima texnikasi yoki usuli esa tarjima jarayonida duch kelgan muammolarni hal etish uchun qo'llaniladigan texnika usullardir. Demak, keling, mana bu rasmga e'tibor qarating. Veney hamda Darbelni tavsiya etgan ikki tarjima metodi hamda yettita tarjima usullari quyidagi jadvalda aks etmoqda. Demak, birinchi tarjima strategiyasi bu direct translation yoki literal word for word translation deyiladi, ya'ni bevosita usul hisoblanadi. So'zma-so'z originalda qanday bo'lsa, xuddi shunday tarjima qilish metodi hisoblanadi. Ikkinchisi esa oblique translation yoki free translation deb ham nomlanadi, erkin tarjima yoki bilvosita tarjima ham deb aytishimiz mumkin, chunki oblique bu directni antonimi, ya'ni indirect yoki indirect translation desak ham bo'ladi. Demak, direct translationda quyidagi uchta prosedura, usul ishlatiladi. Bular borrowing, calque and literal translation. Keling, har biri haqida to'xtalib o'tamiz. Keyin esa biz oblique translation tarkibidagi tarjima texnika usullarini, agar tarjimon erkin yo'lni tutsa, qanday texnikalarni ishlatishi mumkin? Transposition, modulation, equivalence, adaptation haqida ko'rib o'tamiz.
Demak, birinchi usulni, demak, birinchi o'sha biz direct strategy dedik. Birinchi strategiyani birinchi usuli borrowing hisoblanadi. Borrowing bu boshqa tildan so'zni olish. Ya'ni biz masalan ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qilayotganimizda o'sha inglizcha semantika o'zbek tilida bo'lmasligi mumkin. Bu o'rinda biz o'sha so'zni o'zbek tiliga ko'chiramiz. So'zni ko'chirayotganda o'zbek tiliga moslashtiramiz. Yozilishini, harflarini, o'qilishini. Keling, ba'zi misollarni ko'rib o'tamiz. Masalan, bu yerda rus tilidan ingliz tiliga o'tgan so'zlar berilyapti. Rubl so'zi, dacha so'zi, perestroyka so'zlari, demak, mana lotincha harflar bilan ingliz tiliga o'tkazilyapti. Borrowing usulidan foydalanib. Yoki bizda mana bu yerda boshqa misollar bor. O'zbek tiliga sushi, kimono so'zlarini yapon tilidan olganmiz. Ya'ni bizda bunday semantika, bunday so'zlar yo'q edi. Yapon tilidan oldik. Computer, internet so'zlarini ham, mana computer ko'rinishida internet so'zlarini o'zbek tiliga ulardan so'z olib tarjima qildik. Bu birinchi usul. İkinci usulümüz kalk deb nomlanadi. Kalk bu mutaxassislar aytganidek special kind of borrowing, ya'ni maxsus tarjima usuli hisoblanadi. Maxsus boshqa tildan so'z olish, qarz olish usuli hisoblanadi. Kalka usuli tarjimadagi so'z yoki so'z birikmasini anglatadigan ma'nosidan kelib chiqib, so'zma-so'z tarjima qilib olish hisoblanadi. Misol uchun kapalaga uchib ketmoq iborasini ingliz tiliga kapalak uchib ketish so'zlari bilan tarjima qilishsak, bu kalka hisoblanadi. Yoki inglizlarda masalan Rojdestvodan oldin Black Friday degan yarmarka tadbir bo'lib o'tadi. Ko'p do'kon supermarketlarda demak narsalar arzonlashtirilgan tarzda sotiladi. Biz o'sha Black Friday'ni o'zbek tiliga qora juma deb tarjima qilsak, demak kalka usuli hisoblanadi. Kalka usuli mana men aytgan misollarda noto'g'ridek tuyulmoqda. To'g'ri bu vaziyatda kalkani qo'llash kerak emas, lekin shunday vaziyat keladiki, biz kalka usulini qo'llab tarjima qilishimiz kerak bo'ladi. Keyingi usulga o'tamiz. Bu literal translation, so'zma-so'z tarjima. Vinni hamda Darbilni fikriga ko'ra, agar til oilalari bir-biriga yaqin bo'lsa, bitta oilaga kiruvchi tillar bo'lsa, sintaktik jihatdan o'xshashligini saqlab tarjima qilish mumkin bir tildan ikkinchi tilga. Mana misolda inglizcha misol berilyapti. I left my spectacles on the table downstairs. Ya'ni men ko'zoynagimni pastda stulda qoldiribman degan gapni fransuz tiliga aynan so'zma-so'z sintaktik qurilmalarini saqlab tarjima qilinmoqda va bu to'g'ri chiqmoqda. Demak, xulosa yasaydigan bo'lsak, Viney hamda Darbilni tavsiya etgan direct, ya'ni so'zma-so'z tarjima usuli metodi uchta texnikadan iborat bo'lib, biz so'zni qarz olishimiz mumkin, o'sha asliyatdagi so'zni kalka usulida anglatadigan ma'nosini tarjima qilib olishimiz mumkin, yoki til oilasi bir-biriga yaqin bo'lsa, sintaktik jihatdan xususiyatini ham saqlab tarjima qilishimiz mumkin. Demak, Viney hamda Darbilni tavsiya etgan ikkinchi strategiya oblique translation, ya'ni bilvosita erkin tarjimani usullarini ko'rib chiqamiz. Bu birinchisi transposition deb nomlanadi. Transposition bu tarjima qilayotganimizda sintaktik strukturalarni o'zgartirish, so'z turkumlarini o'zgartirib tarjima qilish. Misol uchun fe'l o'rniga ot so'z turkumi bilan tarjima qilishimiz mumkin. Misol uchun ingliz tilida tasavvur qiling, upon her rising birikmasi aytilgan bo'lsa, ya'ni u turayotgan paytda, u o'rnidan turayotgan daqiqada birikmasini biz as soon as she got up, ya'ni o'tirishi bilanoq deb tarjima qilishimiz mumkin. Transposition obligatory and optional, ya'ni
majburiy hamda ixtiyoriy bo'lishi mumkin. Tarjima qilayotganda transpozitsiya qilishga, so'z turkumlarini o'zgartirishga majbur bo'lib qolamiz yoki ixtiyoriy o'zgartirib tarjimamiz sifatini oshirishimiz mumkin. Mana bu yerda yana bir ikkita misollar berilgan. Fe'l tarjimada ot bo'lib tarjima qilinishi mumkin. Ravish so'z turkumi fe'l sifatida tarjima qilinishi mumkin. Masalan, ingliz tilida they have pioneered, ya'ni ular pionerlik qilishdi. Gapini ular buni birinchi bo'lib amalga oshirishdi. To pioneer so'zini birinchi so'zi bilan o'zgartirib tarjima qilishimiz mumkin va bu transpozitsiya so'z turkumlarini o'zgartirish usuli hisoblanadi. Demak, ikkinchi strategiyamizni, ya'ni erkin tarjimani keyingi usuli modulation, ya'ni modulyatsiya hisoblanadi. Tarjima jarayonida keng qo'llaniladigan usul hisoblanadi bu. U ham majburiy hamda ixtiyoriy ko'rinishlarga ega. Modulyatsiya nima? Modulyatsiya bu tarjima jarayonida nuqtai nazarni o'zgartirib tarjima qilish, lekin baribir o'sha ma'noni berish. Mana bir nechta misollarni ko'rib o'tamiz, chunki modulyatsiyaning bir nechta turlari bor. Ulardan biri abstract, concrete hisoblanadi, ya'ni originalda ingliz tilida so'z yoki gap ma'nosi abstrakt, mavhum, umumiy ma'noda turishi mumkin, lekin biz o'zbek tilida uni konkret qilib tarjima qilamiz. Yoki keyingi usuli effect cause usuli hisoblanadi modulyatsiyani. Ya'ni originalda o'sha ish harakatni effekti aytilgan bo'lsa, tarjimada biz uni oqibatini, sabab oqibat tarzida tarjima qilamiz. Mana keling shu misolni tahlil qilib ko'ramiz. Tasavvur qiling, bu mana shu belgilagan joyim ingliz tilida yozilgan, ingliz tilidan tarjima qilishimiz kerak. You are quite a stranger. Ya'ni sen ancha begonasan. Sen ancha begona bo'lib ketding degan gapni biz xuddi o'zidek tarjima qilishimiz mumkin yoki optional, yuqorida aytilgandek modulyatsiyani optional turi sifatida ixtiyoriy tarzda modulyatsiya qo'llab biz sen ko'rmay ketding. Anchadan beri seni ko'rmayapmiz. Begona o'rniga seni ko'rmayapmiz deb tarjima qilishimiz mumkin va bu yerda sabab oqibat tarzida tarjima qilinyapti. Ingliz tilida butun ifodalangan bo'lishi mumkin, biz uni qism bilan tarjima qilishimiz mumkin. Masalan, ingliz tilida face berilgan, yuz, biz uni undagi qism, burun bilan tarjima qilishimiz mumkin vaziyatga qarab. Bir qismni boshqa bir qism bilan berishimiz mumkin. Yoki mana bu usuli ham juda qiziq, reversal of terms deyiladi, shartni o'zgarishi. Masalan, ingliz tilida you can have it deb berilgan bo'lishi mumkin. Sen buni olishing mumkin. Biz shundayligicha tarjima qilishimiz mumkin, bu to'g'ri, lekin biz vaziyatimizga moslab tarjimamiz yanada yaxshi chiqishi uchun senga beraman deb ham berishimiz mumkin tarjimada. You can have it. Sen buni senga beraman. Mana ma'no o'zgarmayapti, faqat nuqtai nazar, yondosh o'zgarmoqda. Negation of opposite. Ya'ni buni antonim tarjima desak ham bo'ladi. Originalda inkor ko'rinishda, tarjimada esa bo'lishlik ko'rinishda bo'ladi. Masalan, it doesn't seem unusual. Bu odatiy hol deb tarjima qilishimiz mumkin. Modulyatsiyaning yana keyingi usullari bu originaldagi aktivni passiv bilan tarjima qilishimiz mumkin. Bu albatta tarjimon yuzaga tarjimon duch kelgan vaziyatga bog'liq. Aktivni doim aktiv bilan tarjima qilaverdi va uni tarjimasini sifati o'zgardi. Passiv qilib bersa yaxshiroq shu vaziyatda. Shunda bu usulni qo'llashi mumkin. Keyingi usul ham yana qiziq, bu rethinking of intervals deb nomlanadi. Bu vaqt va makondagi chegara yoki buni boshqacha so'zlar bilan aytganda gapiruvchi va eshituvchi o'rtasida mavjud vaziyatga yondashuv hisoblanadi. Mana tasavvur qiling, o'zbek tilida bormoq va kelmoq so'zlari. Biz shu yerdan gaplashayotgan, telefon orqali gaplashayotgan bo'lsak, narigi tomonga biz bormoq so'zini ishlatamiz, bizni eshitayotgan kishi esa bizga nisbatan kelmoq so'zini ishlatadi. Tarjimani qilayotgani shuni hisobga olib tarjima qilish. Masalan, misolda no parking between signs deyilyapti. Ikki belgi o'rtasida, ya'ni
o tomonda bir belgi qo'yilgan va bu tomonda belgi qo'yilgan shu belgi o'rtasida mashinani qo'yish mumkin emas deb tarjima qilishimiz mumkin. Yoki o'sha o'rtaliqni qo'yish mumkin emas deb qarayapmiz. O'rtadagi masofani nazarda tutib tarjima qildik. Yoki shu masofani ikki tomonida mashinalar qo'yish mumkin deb tarjima qilib bu yerda fikrlashni, o'rtadagi masofani, yondashuvni o'zgartirishimiz mumkin. Yoki keyingi usulimiz change of symbol deyiladi. Originaldagi ramzlarni o'zgartirib tarjima qilamiz. Xo'sh, endi keyingi usullarga o'tamiz. Biz hozir siz bilan modulyatsiyani turlarini ko'rib chiqdik. Demak, Viney hamda Darmelin tavsiya etgan ikkinchi strategiya erkin tarjimani keyingi usuli bu ekvivalent yoki idiomatik tarjima deyiladi. Shu yerda ekvivalentlik haqida ozgina tushuncha berib o'tmoqchiman, chunki ekvivalentlik tarjima nazariyasidagi juda katta mavzulardan biri hisoblanadi. Asosan ekvivalent deganda biz originaldagi birorta so'z, so'z birikmasi, maqol birikmalarga ikkinchi tilda aynan mos ham sifati jihatdan, ta'sirchanligi jihatdan, ma'nosi jihatdan mos birikmani tushunamiz. Masalan, birorta maqol aytsak, o'zbekcha maqol aytsak, aynan shunga o'xshagan maqolni bo'lishi ikkinchi tilda bu ekvivalent hisoblanadi. Lekin Viney hamda Darbelnitni fikriga ko'ra, ekvivalentlik bu maqol va matal iboralarda keng uchraydi. Masalan, o'zbek tilida yesang asal, bo'lmaysan kasal deyishadi. Buni inglizlarga moslab, inglizlar uchun An apple a day keeps doctor away deb tarjima qilishimiz mumkin. Viney hamda Darbinin fikriga ko'ra ekvivalentlik mana shu. Keyingi erkin tarjimani yana bir usuli bu adaptation hisoblanadi, ya'ni adaptatsiya, moslashtirish. Bu qachon qo'llaniladi? Adaptatsiya mana bu yerda yozilmoqda. Demak, tarjima tilida, tarjima madaniyatida originaldagi madaniy jihat, semantik struktura, ma'no mavjud bo'lmaganda biz uni tarjimadagi madaniyat bilan almashtiramiz va bu adaptatsiya bo'ladi. Masalan, ingliz tilida going to Newcastle without coal, ya'ni Newcastle'ga ko'mirsiz borish birikmasi bor. Va buni xuddi o'zidek literal translation, so'zma-so'z tarjima qilsak, o'zbek tilida tushunarsiz bo'lishi mumkin. Yaxshisi buni o'rniga o'rmonga o'tin bilan bormoq deb tarjima qilamiz. Ya'ni going to Newcastle with coal, Newcastle'ga ko'mir bilan bormoq, tarjimasi o'rmonga o'tin bilan bormoq. Mana bu yerda oydinlashmoqda. Demak, bugungi darsimiz materiallarini xulosalaymiz. Demak, xulosa shundaki, Fransuz tarjimashunos olimlari Viney hamda Darbelin tarjima jarayonini o'rganib chiqib, tarjimada qo'llash mumkin bo'lgan ikkita strategiyani tavsiya etgan. Bu birinchi strategiya so'zma-so'z tarjima qilish, direct translation, ikkinchi strategiya esa erkin tarjima qilish, bilvosita tarjima qilish hisoblanadi. Har birini misollar bilan ko'rib o'tdik. E'tiboringiz uchun rahmat.